сегодня праздник. С днем рождения! Вместе все так веселей. Еще эй, ла-ла-лей. Не старей, но будь мудрей. Опа-хопа, лова-лова, ага. Настроение чумового, ага. Счастья, радости, везения. Эй, короче, с днем рождения! Sohiblari, bugün sizlarning ichingizda jajjigina shahzodamiz, valiyaxt shahzodamiz Muhammad Umarjonni 3 yoshi katta tantana bilan nishonlanyapti ekan. Muhammad Umar, asal o'g'lim, tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Ayajoningizni baxtiga sog' bo'ling. Sizga ayajoningiz nomidan chiroyli sovg'alar bilan keldik. O'g'lim, umringiz uzun bo'lsin, tanajoningiz sog' bo'lsin. Ayajoningizni umid chiroqi, hayotining mazmuni, kelajagi sizsiz o'g'lim. Ilohim, mana shu ayajoningizni baxtiga sog' bo'ling. Dildandim, jonimga darmonim o'g'lim, shakarim, tillari biyronim o'g'lim, umrimning mazmuni, hayotim ko'rki, dadamga o'xshagin polvonim o'g'lim. Quvnoq bo'l, doimo ko'zlaring kulsin, hayotning musaffo nurlarga to'lsin. Bobongdek ko'zingda iymoning bo'lsin, dadamga o'xshagin polvonim o'g'lim. Yigit so'zi bitta so'zingdan qaytma, nodon kimsalarga siringni aytma, arslon bo'l, arslondek izingdan qaytma, dadamga o'xshagin polvonim o'g'lim. Yetim farzand bo'lgin shu yerda nolam, umid gullab yashna bog'dagi lolam, bir kun iftixorim, faxrim bo'l bolam, bobongga o'xshagin polvonim o'g'lim. Mashhur ham mana shu o'g'lingiz ilohim sizga faxriz bo'lsin, sizni yorug' qiladigan, sizni haj umralariga yuboradigan o'g'il bo'lsin. Siz qanday niyat qilsangiz shunday deyapsizlar, yigit bo'lsin. Shayxul Islom hofiz Qur'on yigit bo'lsin ismini. Yana bir bor tabriklaymiz. Marhamat, sog'ladi qabul qiling o'g'lim. Sog'ladi beramiz. Muhammadimar, qo'y bu marsayu, rosa ham sovg'alari ko'p ekan o'g'lini. O'g'lim mana 3 ga kiribdi. Hademay katta bo'lib, norg'ul yigit bo'lib ayasini xatlarga yuborsin ilohim. Sog' bo'ylar, endi o'g'illarimiz uchun, hamma bolajonlar uchun chiroyli musiqa qo'yamiz, hamma raqsga qani. Musiqani qo'yib olib,
yaşı bilen, asal oğlum katta yigit bo'ling, qor yigit bo'ling, ayajoningizga dor yigit bo'ling. Endi opajonlar, sizlar yaxshi ko'rasizlar Muhammad Umarni? Ha? Unda raqsga tushganlar, mazza qilib, sakrab-sakrab o'ynaylar-da. Unda yaxshi ko'rmagan bo'lasizlar. Endi hammanglar joylarga o'tirib olinglar chiqani. Mehmon bo'lamiz. Qani ziyofat bo'lar ekan, manzza bo'lar ekan, qani o'tiringlar-chi. Судьбу свою благодарю, тебя, сыночек, так люблю. Я Бога об одном молю и счастье для тебя прошу. Послушай ты, сынок, меня, тебе желаем лишь добра. Тебя мы любим, нежное сердце. Если б знал ты, как тебя люблю, как тебя люблю я, как тебя люблю я, как тебя люблю, как тебя люблю я за тебя, Бога молю. Sizlarni yaxshi ko'rib, o'g'lingizni yaxshi ko'rib, iloyim o'g'lingiz o'zingiz niyat qilganingizdek yigit bo'lsin, singlim. Sog' bo'linglar. Endi bugungi tug'ilgan kun egasini, qurolimizni tabriklash uchun buvijonlariga, xolajonimizga so'z beramiz. Salom bolajonlar, shirindan shakar, paqajonlar. Endi nevaramni tug'ilgan kuni ekan. Hammamiz birgalikda bolani tabriklayman. Tabriklaymiz. Sog'-salomat bo'lsin. Umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin. Ota-onasiga, buvajonlariga mehribon bo'lsin. Muhammad Umar. Tabriklayman. Tug'ilgan kuning bilan. Katta bo'lgin. Rahmat, Muhammad Umar. Voy asalim. Sizlar xush kelibsizlar, bolajonlar, oyalari, kattalar. Rahmat, xizmatingizga rozi bo'linglar. Qaysi chiroyli bo'lyapti. Bundan-da katta ziyofatlarda birgalikda quvonchli kunlarimiz birgalikda bo'lishni nasib qilsin. Shu kelibsizlar. Muhammad Umarchik. Marhon. Uyay pidin bra o'g'lim. Ey jonim. Voy jonim. Katta yigit bo'lgin-a? Shu kelibsizlar. Qani bolajonlar? Yillar bir narsa. Oldinglarga qo'ygan narsalardan baham ko'rib, birgalikda hammanglar yillar. Olinglar, tushib kelibsizlar. Hammanglar sog' bo'linglar. Nima niyat qilib, nima niyat qilib yetgan bo'lsangiz, hammanglar niyat qilib yetgan. Rahmat. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, mana bugun nevarasini tug'ilgan kunida o'tiribmiz. Ilohim shu Muhammad Umarchik. Ilohim katta yigit bo'lsin, qorni to'q bo'lsin, ota-onasiga mehribon bo'lsin. Hamisha mana shunaqa qilib chiroyli kunlarda o'tirishlikka hammamiz nasib. Ilohim hammamiz nevaralarimizni to'ylarda, yana chevaralarimizni to'ylarda Alloh hammamizni o'tirgani nasib qilsin. Mashhura jiyanim ham umri uzoq bo'lsin. Bolasiga o'zi bos qosh bo'lib, orqasidan kulib o'ynab yurishlikka nasib qilsin. Gulmira seni ham tan joni sog' bo'lib, uzoq umr ko'rib, sizlarni baxtini ko'rsin. Hammamiz mashg'ul qilib, chiroyli o'tirib, kulib o'ynab yuraylik. Degan ilo uchun rahmat. Sizlarga xizmat qilyapsizlar. Ilohim tan joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin, martabangiz baland bo'lsin. Qo'shnilar chiroyli chiqdi. Bolajonlarni atrofida so'rab o'tiringlar. Rahmat. Rahmat, bolajonlar sog' bo'linglar. Happy birthday to you. Happy birthday.
Hozir men endi katta qizchalarga bitta o'yin taklif qilaman. Bo'lsa, mashhur g'olibga sovg'a berar ekan. Qani boshladik? 1 2 3 boshladik. Bugach dash bagacha. Mana bu narsa din. Raskidos kat junki chan. Пташка, что я крутой агашка. Меня просят на махар, ведь пахну как айдаха. Меня зовут Бигзак, но все зовут меня. Chiroyli shirin taomlar bilan, chiroyli ziyofatlarga yuringlar. Endi hammalarni raqsga taklif qilamiz. Endi bugungi shodona bilan Muhammad bilan tabriklash uchun ayajonisiga chiroyli tarbiya berayotgan oq yuvib oqtarab bor mehrini shu yigitga qaratayotgan ayajonisi mashhur ohangga so'z beramiz. Assalomu alaykum, hammanglar xush kelibsizlar. Kelganinglarga rahmat. Shu olaman hamma qatori hamma havas qilgandek qori yigitlardan bo'lib katta bo'lsin iloyim. Hammamiz farzandlarimiz nima niyatda o'stirayotgan bo'lsak niyatlarimizga yetkizib, bizga solih, soliha, qori-qoriya farzandlar bo'lsin. Hammalarga rahmat, sizlarga, mehnatlarga rozi bo'linglar, kelganinglar uchun. Shu nima niyatlarimiz bo'lsa, niyatlarimizga yetsin shu farzandlarimiz. Shukrlar. Endi Muhammadimlar, menga qarang. Ayajonim, sizni yaxshi ko'raman deng. Aya? Sizni yaxshi ko'raman. Aya, dedi yaxshi turaman. Qayoqqa borasiz meni? Ayoqqa boraman. Barakalla, katta yigit bo'ling. Endi pandamiz bilan bitta aylashib oling chiqani. Ayiq polvonimiz panda bilan. Hayır. Yana kelamiz. Bo'ptimi o'g'lim, tug'ilgan kunlaringiz ko'p bo'lsin. Ko'p kelaylik. Asalim. Qani endi hamma raqsga. Muhammad umarni yaxshi ko'rasizlar bolajonlar. Keyin davom etamiz. Chiqib hozir o'ynab olinglar. Keyin yigitlar, kelinglar. Ma,
ayollar mana bugun sizlarni davrangizda Muhammad Umarjonni 3 yoshini juda ham chiroyli tarzda ko'tarinki kayfiyatda o'tkazib oldik. Hammalarga yoqdimi bayram? Ha. Hammalarga shunaqa bayramlar nasib qilsin. Muhammad Umarga yana bir bor uzoq umr tilaymiz. Rahmat. Shayxul Islom hofizi Qur'on yigit bo'lsin o'g'lim. Assalom. Yapirdi. Sizlarga rahmat. Diya diyamma. Sağ bo'ling canım bolam, sağ bo'ling. Sizning baxtingiz, ayajoningiz ko'rsin. Buyajonlaringiz, bobojonlaringiz hammasi birgalikda ko'ringlar. Sağ bo'linglar. Yana yaxshi kunlarda uchrashguncha omon bo'linglar. Sizlar bilan Qo'nog'i ayiqchalar jamoasi birga bo'ldik. Yana yaxshi kunlarda uchrashaylik. Endi bitta duo qilib berasizlar shunaqa chiroyli sovg'alar qilgan uchun. Rahmon rahim. Ilohim. Shu bolajonimizni ilohim umr uzun qorilardan bo'lsin ilohim. Jonim ham tan joni sog' bo'lsin. Farzand rohatini ko'rib yurishlikka nasib qilsin. Men Gulmira Rohoniyam umr uzoq bo'lib farzandlarining rohatini ko'rib yurishsin. Shu kelgan bolajonlarimiz ham qoriyalar bo'lsin, qorilar bo'lsin ilohim. Ota-onasiga mehribon bo'lsin. Hammamiz farzandlarimizni rohatini ko'rib, o'tiring, qilib shirin-shirin to'ylarini ko'rib yurishlikka nasib qilsin. Rahmat sizlarga. Allah rozi bo'linglar. Yaxshi bo'ling. Rahmat. Rahmat. Yana kelinglar. Ana tiya. Yana kutaman de. Yana kutaman. Ana tiyama. Rahmat. Yana kelamiz. Aqlli bola bo'lib, ayajoningizga gapga kirib, vaqtida ovqatingiz yeb, vaqtida uxlab, yaxshi yigit bo'lsangiz har kuni kelamiz, bo'ptimi o'g'lim? Bo'pti, rahmat. O'g'lim, bugun o'zgacha bir kun. Sen dunyoga kelgansan bugun. Baxt, sog'ligini so'rab Allohdan yashagan manzildan tun o'kun. Har bir ona onalik baxtin tuygan onda niyat qilar ekan. So'rab farzandiga ko'p baxtni eng yaxshisin unga tilar ekan. Jonim, meni mehribon o'g'lim. Men ham senga shodlik tilarman. Barcha yaxshi kunlarga kafil, eng keragi sog'lik so'rayman. Umring uzoq, rizqing ham butun. Yasha baxtda sog'lom gurkirab, ushbu onda men seni bugun o'pa yuzdan ayyomlar qutlab. Sendek ko'rkam yigit yo'q bugun. Doim mag'rur, g'ururi butun. Qo'shilib barcha ushbu ezgu tilakka tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Allohning mehrida yaralgan inson, boringa shukrlar aytay inshodon. Seni baxtlar qursin har lahza, har on. Tug'ilgan kuning muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun yana bir bor muborak bo'lsin o'g'lim. Sog' bo'ling, xayr. Yana kelaylikmi? Yaxshi bola bo'lsangiz kelamiz, bo'ptimi? Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu. Shukronalarin ayta ayta, mehrga yuz tutgan vaqt bu. Oqibatda sharafli